O'zbekistonda qanaqa siyosiy partiyalar bor? O'zbekistonda adolat, milliy tiklanish, keyin siyosiy partiyalar bilmayman, xabarim yo'q. 5ta bo'lsa kerak menimcha. 5ta siyosiy partiya bor. Ekologiya, adolat, Xalq demokratik partiyasi bor edi. Keyin shu mana shu 3tasini bilarkanman-da, o'zi 5ta bor. Milliy tiklanish partiyasi, keyin O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, ekologiya partiyasi, Xalq demokratik partiyasi bor. Liberal partiyasi bor. Shoshib qoldim, hayajonlanib, esimdan chiqib qoldi. Bilmayman. Maktabda yaxshi o'qimaganman. To'liq xabarim yo'q ekan siyosat bo'yicha. Demokratik partiyani bilaman. Liberal. Shuni bilaman. Bo'ldi, boshqani bilmasa kerak. Siyosiy partiyalar adolat, milliy tiklanish demokratik partiyasi bor, O'zbekiston liberal demokratik partiyasi bor, Xalq demokratik. Xalq. Nima shunaqasi bor? O'zli deb adolat. Bilmayman to'g'risi. Siyosiy partiyalar bilmasa kimman? Xalq demokratik partiyasi, Xalq adolat sosial demokratik partiyasi, milliy tiklanish i O'zbekiston liberal i nima deya oxirgisi yashil tabiatga ekologiyada. O'zbekistonning 5ta siyosiy partiya bor. 5ta adashmasam. Men bilmadim, lekin 5taligini bilaman. Ko'p 4dan 5ta esimdan chiqib ketdi. Nima bilmayman. 5tami ekan? 5tami? Adolat. 5ta partiya bor-da. 5ta bo'lgan shunaqami? Siz nechta siyosiy partiya borligini bilasizmi? Javoblaringizni izohlarda yozib qoldiring.